Akalar, Va. Ertalab sahar turgan yillarda ko'pchilikda holatida shu holat uchrab qolyapti. Aram servisdan sizlarga ozginagina hadyamiz bor. Aram servis jamoasidan bir kichkinagina hadya qilmoqchimiz. Qanaqa hadya bu? Ertalab sahar mashinasini itarib yurgizdirganlar, tirikchilik dardida yurgan odamlarga, shofyor akalarimizga bir hadya qilsak, yaxshi bo'ladi deb o'yladim. Zo'r. Akalar, haqiqatdan hozirgi sharoit yo'q bo'lsa, kelinglar, sizlarga ikkita akkumulyator hadya qilamiz. Shartlarni o'zi tushuntirib bering endi. Azizlar, shartlari buniki juda ham oddiy. Instagram profilimizga obuna bo'lishingiz kerak hamda Instagramda shapkasida Telegram kanalimiz bor. Telegram kanalimizga mashinangizni holatini, ya'ni akkumulyatorning holatini rasmga olib tashlab berasiz va biz o'sha rasmlardan bir g'olibni tanlaymiz. Ikki, ikki, ikkita. Ikkita g'olib, ikkita g'olibni tanlab, azizlar, sizlar uchun ushbu akkumulyatorlarni hadya qilamiz.